Aytyapsiz. Sevim chapgan ko'ylakga. Mana yoqlari ochiqdimi? Qayer ochiq? U yelka mana. Hech yer ochiq emas. Yo'q, Нормально. kiymadi. Kiyadi. Men Qayerga o'zim mos kiymaganmanmi, qilmaydi. Men havas qilganman. Qizlar, qizim, kelinim mana shunday zamonaviy chiroyli kiyinadi. Hech qayer ochiq. Ha, mana ochiq. Ochiq emas, нормально tur. Bu ochiq bo'lsa nima, qo'lini ko'tarib senga fontanga boraman bu. Qo'ying, maylimi, men kiyindim. Sen men xo'jayinman. Sen nima, sen xotin bo'lma, sen Men o'zing просто так o'ylab, men просто так o'ylandim. Ha, hammani ustida двойка. Ana shu. Ana, qaynona bo'lsa shunaqa bo'lsin. Kelinlari двойка kiymasligi uchun такой ko'ylakni kiykazyapti. Двойка, e, sen nima qilyapsan? Story solyapti. Guli, Ey, Ay, gulisiz ish qilolmaysan, ha? Ya, yuvin, yuvinaver. Mana bu qanday qilar? Ay, qilyapsan, mana shunday qilaman. Ana shunday qilaman. Manga ham shunaqa qaynona, iltimos.